Qaysi? Zo'r. Mingami? Yoshi qanaqa? 5 yosh. 5 yosh. Erkakmi, urg'ochimi? Urg'ochimi? Urg'ochi. Ponichi ekan. Jonivar. Bu echki echki. Sheptog'i nechi pul aravasi bilan? 1,5 million deyishyapti. Aravasi bilan 1,5 million ekan. Mana akalarim, bu poni, bu echki mana aravasi bilan o'sha Otimiz bor. Reklama ham qo'yib bering aka, iltimos. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Bo'ldi. Alaykum assalom. Obunachilarimizga aka, ayg'ir Qani? aka, mana. Qani, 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 qani. Bu hozir Obiddan ko'rinmas ekan u. Yaxshi Telegramlarga ko'rinmas tashlab ekan. beraveramiz aka. Bo'ldi. Ma'lumotini berib ko'ray. Yaxshi, ayting. Xullas kalom otimizni yoshi aka 5 yosh. 5 yosh. Ha, dokumenti Aha. bor aka. Ekspolojda. Yevropa. Чистый Yevropa bitta aybi tarbiya paytida qamchilab ko'zi urib qo'yilgan, ko'zi bittasi xira-shira ko'radi aka. Ha, Undan zo'r oqi bor. ko'rmaydi, ha, oq tushib qolgan aka. Aybi shu xolos aka. Bo'ldi. Jigar nomer aytib qo'ying. Nomer 90 584 90 584 70 71. 70 70. Bo'ldi. Jigar aloqa 1.75 aka. 1.75. Tiniq. Toza Yevropa. Toza Yevropa. Dokumentali. Dokumentlarni shunday hamma yo'g'in tashlaymiz aka. Bo'ldi, bo'ldi. Jigar. Behijolat. Gap yo'q. Xo'p Rahmat bo'ladi. akajon. Xudo xolasa. Nima deysiz? Uydagi ot aka, uyda. Uyda bitta ayg'irga ot bor ekan. Uyurga. Bu ko'k Jiguli ekanda, qarang. Ko'k Jiguli. He? Trendda Zo'r ekanda, hozir aravasi bilan ikkovi 1,5 million. Labo değil labo. Ha, bu tekinga o'sha arava ham o'zi to'g'ri, damashni arava ham hozir 100 dollar bo'lyapti-da. Zapaska baloni ham bor. Ey, gap yo'q aka. Gazga yuradi. 1 million 500 ming. Bu kami bo'lar ekanmi yana? 1 million 500 ming. Qiziqqanlarga nomerlarni topib beramiz. Assalomu alaykum barchaga akalarim. Xayrli kun. Bugun hafta kuni seshanba, 18 mart. Biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidon qishlog'idagi ot bozoridan chiqarilishni boshladik. Sekin meni ehtiyotla. Xullas, like bosib yaqinlik ulashib qo'yamiz akalarim. Hoji buvomni toydan boshladik bismillah deb. Yoshi ne buni? 2 yashar. 2 yashar, tish buzganmi? Yo'q, buzmagan. Hali buzmaganmi? Tuyoqlar yaxshimi? Tuyoqlar qora tuyoq, yo'q tuyoq. Sekin. Sekin, sekin, sekin. Mana akalar. Nech pul? Aqshasi. Qancha? 23 million aka. 23 million dollarga hisoblasa qancha bo'ladi? 1700 bo'ladi. 1700 dar bersa. 1.50 dan oshig'i? Ha, 50 oshiq. 50 oshiq. 50 oshiq. Nima gap boy tog'a? Assalomu alaykum. Charchamasdan. Tinchmisiz? Ey, ehtiyotlaning. Nomerda 97lik ha. 252 uylar mana chaqa. 252 ha. 1085. 1085. O'sha nomer. Bo'ldi. Savdo bo'ldimi? 19 million. 19 million? Bo'ldi. Bosaveramiz. 19 millionga savdosi bo'ldi. Kampirlar bo'lsa dastavka qilib beradi. O'zlarini, ha? O'zlari bilan toylarini dastavka qilib beradi. Ya. Eski ayg'irlar. Gap yo'q. Boy tog'a sotildimi? Brat sotildimi? Qanchaga? 9.2. Barakasini bersin. Assalomu alaykum. Qaysini savdosi? Bo'ruchanimi? Qanchaga? Bilmadim. Taxtab tursa. Aka qanchaga? 92. Bu nechi pul? Bunisi 10,5 million. 10,5. Yoshiga bordi o'zi hisobda. Endi mana Bordi-da. Mesnimi yo tevadan tushdimi? O'sha qirg'izlikda. Necha mehr berish kerak ekan ha? Ozgina mehr berish kerak ekan. Nomer aytib qo'ying, boy tog'a. Nima sotmas turib, sotaveramiz. Sotib yuboramizmi? Bo'ldi, savdoga baraka. Gap yo'q. Qancha berdi bozor? 87. Qo'lni ehtiyot qiling. Bunisi mana hozir 92. 92 ga mana polvonchani toy savdo bo'lyapti. Polvon aka, shu insonga baraka dengchi. Baraka ketdi, barakasini bersin. 92 mi yo oldin yurdimi? 93 bo'ldi. Assalomu alaykum. Ko'p tinch omonmisiz? Sog' salomat. Rahmat. Ha, Allohga shukr. Sotildi akalarim. 93 ga ketdi. Barakasini bersin. Hop, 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 hop. Hop, hop. Bu Akam yoshi qanaqa ko'k otdi? Assalomu alaykum. 7 yashar. So'qimga boqildimi? Nech pul? 30. Bo'ldi. Nech pul berishdi? 20 qancha? Qaysi bitta sherigi? O, Nargis, ha? Hozir uni ham ko'rsatib qo'yamiz. Nomer bormi aka? Telefon nomer? Ha? Telefon nomer? Sotib Sotaveramizmi? Bozorini bersin. Buni hisobda o'ziga nech pul berishdi mo'ljalligingizda? 25 bo'ldi akalarim. So'qimga boqilgan ekan. 25 berishibdi. Yaxshi pul berishibdi so'qimga. Jonivor, qashqas chiroyli ekan, qashqas. Akam hurmang. Sog'liq yaxshimi? Nech puldan jonivorlar? 94 dan ketdi. Bu ikov, ha? To'riq bilan qorasi. Qashqavoy nech pul? Aha. 9,5 ga bermadingizmi? Sotildi. Aha. Qashqa ham sotildimi? Qashqa ham sotilib. 94 dan bular. Nargi baraka bo'lim qashqasi mana bunisi ketdi 95 ga. Bozor zo'r, ko'z tegmasin. Xaridor ko'p. Bozori o'zi ham zo'r, inshaalloh. Toyla ham o'zi nima deydi? Sanoqli, uncha ko'p emas. Yaxshi narsa kam. Hop hop. Savdo bo'lib turgan joy. O'rmon aka. Qaysi biriga? Qancha? 8 million qilyapti. Sak bermayapsizmi? Bering, yaxshi pul berishdi-yu. Ozg'in ekan-da aka. Ha, 8 millionga. O'zi aytilishi qanaqa akam? Aytilishi. 11 ga. 8 ga bermayapsizmi? Qancha qo'shsa berasiz? Keltir aytingchi. 9 ustida. 9 ustida nomer bering bo'lmasa. Aka bitta o'qdim bor xolos. Shumi? Nargischi. Nargisini ham 10 million kam bor deyapman. 10 million? Ha. Ha, ha, ha. Bo'ldi, hozir bunga 8 berishdi. Ha. Bo'ldi akam, bozorga baraka. 8 millionga sotilmay turgan joy akalar. Bo'lajak uloqchilarga o'tibsiz. Assalomu alaykum. Sog' salomat. Tinchmisiz? Charchamayapsizmi? Uchovi ham sotiladimi? Ha, sotiladi aka. Qashqa, to'ri, qora, ha? Orqalarini ko'rsatib qo'yaman. Mana ham chiroyli ot bo'ladi. Chiroyli ot bo'ladi mana akalar, orqa holati. To'rig'i ham уже normalniy. Eti sal pastroq ekan. Polvon buva nechi puldan? 10 milliondan mohay deyapman. 10 milliondan. Savdo bo'ldimi endimi? Bo'lyapti aka. Qanchadan? 8, 85. Ha, yepishlari zo'rmi? Yaxshimi? Kafolatlimi? Kapolatli. Oyoqlar yaxshi. Ana akalar. Nechi bor? 1.20 bormi? Bir yoshga boradi o'zi, borib qoldik hisobda. Nomer aytib qo'ying. 99. 99 lik. 485 485 44 20. Bo'ldi. Savdoga baraka. Shu jonivor mana orqalarini ko'rsataman. Biri 20 nari berisi, bunisi sal dadirroq. Ha, bunisi mana oriqroq. O'rtadagi to'riq dadirroq ekan. Sen o 92 90 sheriklarni sotdim. Ne gaping? Gap qilib solasanmi? Qancha ne boy buva? 90 nechi? 9 million 100 ming. 900. Ustuvik aka, Ustuvik. Marg'ilondan qayerdan? Assalomu alaykum. Qo'qondan. Ustan qo'g'onga Qo'qon ketyapti, mana yaxshi to'g'ri. Jinni to'rini bolalari. Jinni to'rini, mana. Udan avlodidan. Linasi ham kuchli ekan, linasi ham. Men o'zi Shuni trendga qo'yib qo'ying. bo'ldi akam. Trenddalar o'zi aka. Baraka bo'ldimi? Sotib yubordim siz keldingiz. 91 gami? 91 ga. Siz yaxshi insonsiz. Assalomu alaykum. Aka. Polvon aka. Alloh rozi bo'lsin. Yaxshi otni sotib olmaganiga berib yubordi toza qon. Gap yo'q. Bo'ldi aka. O'z biyalarni ko'proq chiqaring. Bo'ldi aka. Bozorda borin chiqazamiz xudo xolasa. 91 ga ketdi akalar. Kecha shanba Yangiqo'rg'onga bormabdi hech kim. Yo'q, men bora olmadim. Endi xudo xohlasa bo'shadik endi har hafta shedamiz. Bozordamiz aka. Charchamang, Allohga omonatsiz. Boy buva nechi pulga baraka bo'ldi? Qanchaga? Baraka berib bo'ldi, mana qarang, ko'rishga. 99 ga. 99 ga xayrli bo'lsin aka. Yaxshi ot bo'ladi xudo xohlasa. Oyoq qo'l uzun ekan 99 ga. Bozor zo'r akalar. Savdolar talash talash. Jiyan bo'li nechi pul? 15. 2 yoshmi? 2 yoshga boradi endi xudo xolasa. Menimcha paltarashkadan o'tgan. Mana akalar. Endi paka normalniy. Yedishlari yaxshimi? Eti yaxshi ekan, a? Tashqi zo'r. Kichikroq ot bo'ladimi, tikochi bo'ladi, yaxshi ot bo'ladi. Chaqqon ot. Nomer bormi? 93lik a. 302 99 22. 99 22. 27 bo'ldi. Savdoga baraka. Mana akalarimiz. Hisobi 2 yashar bor, balandligi 1.30 nari berisiga borib qoladi akalar. 1.30 nari berisiga. Bu ketdi 99 ga. Bu yoqda bitta. Menimcha. Aka bo'g'ozmi, boy buva? Qisirmi? Nech pul aytamiz? 20 million. 20 million. Qancha berdi bozor aka? 15,5 so'radi. 15 ga bermadingizmi? Nechinchi qoringa qisir qoldi? Uchinchisiga. Yaxshi, tanijoni sog'. Garantiya. Yedir ichirib yurib pulni bering. Bo'ldi, sinov ham beraveramiz. Nomer aytma aka. 50 501 0087. 50 501 0087. Aka savdoga baraka, bozoringiz bersin. Mana akalar. Mana shu bo'g'oz emas, qisir qolgan bu. Uchinchisiga qisir qolgan ekan akalar. Yaxshi ay bororoq. Mana bu yog'i 12 13 ta. 13 ta. Jigar, assalomu alaykum. Qanaqasiz? Xonadonlar tinchmi? Charchamayapsizmi? 13 tami? Bo'ldi, men tashlayman hozir. Oldidan bitta ko'rsataylik. Nechta sotildi? Hammasi sotildi, barliq. Hozir polni ketdi. Gap yo'q, barakasini bersin. Tortim zo'r bo'lib qopti bozor a? Ko'z tegmasin. Yaxshilari bor ekan ichida jonivorlar. Yana toylar bor. Qanchadan ketdi sir bo'lmasa? 8 million 800 dan. 88 dan bir ratiga. Bir ratiga. Katta kichik quyuq suyuq. Quyuq suyuq. To'rtta baytal. 9 ta erkak. Mana akalarim 8 million 800 a? 8 million 800 quyuq suyuq. 4 ta baytal, 9 ta erkak. Bunaqa qo'lla pakkalari ham bor ekan. Xullas, biri 20, 25 nari bersa. Ana akalar. Optim ketibdi. Bozorda savdo zo'r, ko'z tegmasin. Bozor barakali. Bilamiz hozir qaysinga qancha. Hoji buva qaysinga qancha berdingiz? Assalomu alaykum. Mana shunga 8,5. To'ruvchak a? Bermadingizmi aka? Bering endi hoji buvamga. 8,5 past bo'lib qoladi. Oz bo'lib qoladimi? Alloh barakasini bersin. Ozda baraka bo'ladi. Endi kirgizisham ham 150. To'g'ri, to'g'ri, oson emas akam, oson emas. Oson emas. Sizlarning foydani o'sha yerda qolib ketyapti-da aka. Qolib ketyapti. Jinna qo'shib beringchi hoji buva, ozma-oz. 8,5 ga. Bir o'zingiz choy puli qo'shib beringchi. Choy 100 ming qo'shamiz. 100 ming, 700 ming so'rab olaman. Bor 200 ming. 87. Aytdim, 87. Bo'pti, ikkita 8 qilib qo'ying hoji buva. Ikkita 8 qiling, bersa oling. Bermasa o'zi biladi. Xo'p oldi. 88 ga aka. Qaysini? Mana to'rishani. Bering aka, bir og'iz gap qaytarmaydi, bering. Baraka deng. Bu odam ham olib ketadi. O'tasizmi? Oldim. 100 ming kam. 100 ming kamiga oldim. O'zi 9 da to'rtni bersin. Aytdim-ku, aka 9 bering. Xo'p oldim. Oldim 9. Aynib ketavering deb boshida qo'lingiz tutadi. Bo'pti. Aka, rozisizmi? Roziga 9 ga. 9 ga olaymi? Endi jetib. Bular bizni gapda yo'q demasiz ham yo'q demang. Aka, mundoq keling. Yo'q, aka kelib o'shaganda ham aytdim, aka qo'rqmay 9 beravering, 9 ga ham bera 9 ga bo'lsa-mi? 9 ga bera olmayman. Keyin endi 9 ga nima ekanda pulini buzib bering, bersa agar oldim. Oldingiz aka. Sizlarning gapi oladi unda. Yo'q, endi Bo'pti, bo'pti. Shu bola bir lafz qilsinchi, hoji buva. Aka, Ayting. endi qo'yga mana yerda 100 ming foyda beryapti, 200 ming foyda beringchi nima deydi ekan aka? Ot olyapmiz bitta toy. Boshqa Yo, bunday qilaylik. Amakini ham o'ylaylik, 100 ming ustiga yursin. 9 1. 9 1. Sen ikkalang bir odamsan, bir-biringga qo'ysang to'g'ri kelmaydi. Ha, to'g'ri, 9 1. Qo'ysa ko'taradi. Yo'q, o'shanga ish bitishga aytyaptimda, ish bitishga aytyaptim aka. Aka 9 ga to'g'ri kelmaydimi? Oling, oling, ey tortishma, oling. 900 ga 900 ga berasizmi amakiga? Oling, ey, olgan. O'shada. 9 1 ga rozi bo'ling, ey, barakasini bersinchi aka. Olmadim. Ya, aka, bering ey. Bo'pti, nomer ayting. 97. 97 lik. Savdoni qilavering aka. 683 nechi? 10 17. 10 17. Bo'lsa oldin. O'zi oldin aytdimi? Aytganda oling, siz yutasiz. Yengil barakani oling. Ho, 91 ga olaymi? 92 Shep, aka, ukam og'zidan chiqib ketdi. Men 92 ga ham berdim. 92 ga bo'lsa oling, 10 dan kam. Va baraka. Beraring, bitta Ketdi. qirg'izcha savdo aka. Tartmas. Bo'ldi. Jengil jengil. 13 deb aytaman, nimasi yo'q? To'g'ri. Sotilgani hisob. Desa bo'ldi. Sotilgani hisob. Ketdi. 92. 92. Sanoatron. Boy tog'a, bular qancha so'mdan? Bular ham o'sha 10 dan kami bor. 10 dan kami bor. Bu yoqdagilar-chi, orqadagilar. Buni 12 kami bor, buni 13 kami bor. O. Bular aka ne bular? Paltarashgami, qunonmi? Qulunmi? 12 13. 13 bu 12. Erkak. Yo'q, 10 dan. Nomer aytib qo'ying. Bitta 10 17 da. 97. 97 lik. 683 10 17. Akalar, aloqaga chiqaveramiz. 1.30 nari berisi. 1.30 nari berisi. 13 million, 13 million. Bu yoqdagisi mana yerda 12 million. Unga tamg'a. Bu 10 million. Nimasi bor ekan? En bosibdimi en? Qani? Ha, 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 u hech narsa qilmaydi aka. Qilmaydi u, yaramas. 15 kun 20 urgan. 20 X beribdi-da, X ha. Azot bilan bergan. Mana akalar. Mana egasi kim? Mana bu yoq. Bering ana bir joyga savdo. Xo'p, xo'p. Voy tog'a, bular sotilmabdi, bilmadinglarmi? Mana shu 10 millionga sotildimi? Qolganlarichi? Bo'ldi, boy tog'a. Mana ular sotiladimi bular qolganlari? Mana akalar. 10 millionga sotilibdi. Yaxshi narsa ekanda, shunga yaxshi pulga sotilibdi. Chekkadagisi 96 ga sotib olindi. To'q chekkadagi to'rovcha. Ha. Aha. 96. Oldilari yaxshi ekan. Bular nechi puldan voy aka? 12 dan. Nomer aytib qo'y endi, keling. To'rlik, hop. 551 551 50 50. 50 50. Yoshiga 100 ta bitta qo'la. Bitta qo'rada. Bitta qo'rada. Ey, barakasini bersin. Yoshiga yetib qoldimi? Yetdi. Mana akalar. Bir 20 25. Bular Rossiyadan keldimi? Gap yo'q aka. Boy tog'aga aloqaga chiqaverasizlar akalar. Boy tog'aga. 34 34 gami? O'zi yaqinlashib qolibdi jonivor a? Ya'ni 34 ga sotilibdi akalarim. Puli ham zo'r bo'pti. 34 million so'm. Arzon bo'pti. 34 millionga bunaqa sigir olish qiyin hozir. Xo'p, xo'p, toyni ko'rsatdik a? Toyni ko'rsatdik. O'zincha navarasi ekanda. Nech pul? 18 million. Bozor qancha berdi? 14 million. Bir yasharmi, ikki yasharmi? Endi bir yashar bo'ladi. Endi bo'ladimi? E, gap yo'q. Of, mana akalarim. Biri 35 bor, biri 40, ha, biri 35 40 borda. Bozor qancha berdi dedingiz? 14 million. Nomer aytib qo'ying jigar. 93 ha. 737 19 95. Yedishlari zo'rmi? Sinovga beramizmi? Mana akalarim. Bir 35 nari berisi bor. 14 millionga berilmabdi akalar. Polvon. Kelinchi. Cha formula порядный, ha? Olib bilmadingizmi? To'y qanaqasi? Nodir akam to'yida. Nechi pul ekan? 2,5 yashar. 2,5 yoshi. Yoshi 2,5 yoshdan o'tibdi endi. Aha. To'lyapti ekan. Narxi nechi pul ekan? 2,5 deyapti opamlar. Abdurashidovmi? Qani akalar, 2500 dollar. Nodir nomer nechi edi? 99. 99 ha. 399 399 2000. 20.00 da. Bo'ldi akalarim. Hisobda hop 1.55 bor nari berisi. O'sha 3 yasharga o'tibdi hisob. 2,5 ming dollar ekan akalarim. Endi yaxshi narsa bozorda ham pul. 2,5 ming dollar. Polvonni toya. Dengiz silpori Nodir polvon.